Do'stlar, Hacker yana itdan ketmoqchi. Bu xabarni Hacker kanaliga bir kun oldin joylagan. Ko'pchilik buni bilgan bo'lsa kerak. Hacker o'z kanaliga shunday deb yozdi: "Barchadan uzr so'rayman. Men yana itdan ketmoqchiman" deb. Avvallari Hackerning "Yo WhatsApp nigger" so'zi bilan salomlashishni yoqmasdi. Hozir esa Hacker qaytishi uchun shu so'zni 10 marta aytishga ham roziman. Koshki bu Hackerni qaytarsa. Agar esingizda bo'lsa, bundan oldin ham Hacker ketmoqchi bo'lgan, lekin Prisvarin va Sonikjon uni qaytargan. Kelinglar, Hackerni birga eslab o'tamiz. O'sha qayerdaman? Стоп. Qayerdaman? Voy, yana qanaqa joy bu? Qop-qorong'i hamma joy. Sineboz, bizni o'yinga Bugun sizlar bilan birga Hacker va bugungi videoda Davix bilan qanaqadir joyga qamalib qolgan. Hattoki faqat biza ikkovimiz qamalamiz. Boshqalar bilan nimaga qamalmay? Obunachilar, qizlar, sizlar bilan birga men Hacker va bugungi videoda bugun biza Obunachilar, bugun sizlar bilan birgalikda men Hacker va bugungi videoda biza